Poytaxtımız Toshkent bir haftadan buyon professional boks bo'yicha katta tadbirlarga mezbonlik qilmoqda. Ayni paytda poytaxtimizdagi Humoriyana muz saroyida professional boks bo'yicha boks oqshomi o'tkazilmoqda. Unda mamlakatimizning mahoratli bokschilaridan Bahodir Jalolov, Abdumalik Xalakov, Qudratli Abduqahhorov singari bokschilarimiz ishtirok etmoqda. Bu imkoniyat berilgandan juda xursandman. O'zbekistonimizda debyut qilish. Hozirda o'sha murabbiyim bilan maslahatlashdik. Bu bitta orzuim edi. O'zbekistonimizda professional boksda debyut qilish. Bu niyatimga yetdim, Allohga shukr va debyut qilishga yarasha chiroyli g'alaba ham qozondim. Hozirda oldinda maqsadim olimpiada. Olimpiada bitta o'zi olimpiada medali yetishmayapti kattalar o'rtasida. Yoshlar o'rtasida ham narsaga erishgan bo'lsam kattalar o'rtasida shunaqa natijaga erishmoqchiman. Bitta olimpiada qoldi. Xudo xolasa o'sha medalni ham olib O'zbekiston bayrog'ini ko'tarib madhiyamizni yangratishga harakat qilaman.